qaysi bolalar bilan ishlash sizga oson va aksincha? Chunki hozir aytganingizdek texnika davri, biz o'zimizda bo'lgan taqdirda ham texnikani ayblab turib, masalan, farzandlarimizni qiynab qo'yayotgan yoki qayerdadir befarq bo'layotgan holatlarimiz bor va siz o'zingiz aytgandek, sizlarni yoningizga chopamiz. Shunaqa. O'zi eng osoni shu tovush qo'yishda. Masalan, diagnozli bolada kelganda tovushli, tovushida talaffuzi bo'lgan r, s, sh, k, masalan, til orqa tovushlar, vibratsiyali tovushlar, undan tashqari sirg'aluvchi mana ko'p insonlarda bor mana shunaqa holat. Tish parasitmatizmi deyiladi, ya'ni dislaylik bolalar bilan ishlash bizga o'yinchoq. Chunki shuni olamanda bo'ldi deyman, sizga manimcha vaqt deyman. Qancha masalan? Bitta tovushni qo'yish uchun 1 oy vaqt ketadi. Postanovka, avtomatizatsiya, differensiatsiya jarayonlarida 1 oy vaqt ketadi, tez bo'ladi. Agarda u onalar keyin aytadi, 1 oyda yaxshi bo'lib ketamanmi? Agarda unda faqat bitta tovushda muammo bo'lsa, 1 oyda yaxshi bo'ladi. Lekin unda 7 ta tovushda muammo bo'lsa-chi? Tushunasizmi? Mana o'sha ishga qarab ketaveradi. Endi bu biz uchun tovush qo'yish, dizatrik bolalarimiz, masalan, chaynash reflekslari yaxshi bo'lmagan bolalar yoki bo'lmasa tovushlar talaffuzi, ya'ni qo'shib yaxshi gapira olmaydigan, nutqni surati ohangidagi buzilish, tuzuqlanish ham biz uchun yengil. Lekin men to'g'risini aytaman, bizning sohamizda eng qiyin va mashaqqat talab qiladigan, sabr talab qiladigan diagnoz autizm, aqliy faoliyat orqada qolayotgan bolalarimiz. Chunki ularga faqat nutqida emas, muammolarda aqliy va nutqiy muammolar bor va ayrim bir bolalarimizda nafaqat aqliy va nutqiy, nevrologik muammolar bor. Birlamchi tashxis aytaylik, boshqa ikkilamchi tashxis bu. Birlamchi tashxis sindrom Down keldi, ikkilamchi tashxis ZPR keldi. Yoki bo'lmasa birlamchi tashxis autizm keldi, ikkilamchi tashxis aqli zaiflik bilan keldi, masalan. Tushunasizmi? Mana shunaqa paytlarda bu yerda juda katta korreksion ish ketadi. Va ko'pchilik logopedlar nimagadir 10 kun borsam yoki bitta kurs borsam yaxshi bo'ladi deb o'ylaydi, lekin bu mutlaqo noto'g'ri narsa. Bu kurs lecheniya emas. Chunki biz lechit qilmaymiz. Xuddi bolangizni repetitorga olib borasiz-ku. Repetitorga olib borganingizda siz aytolmaysiz-ku, repetitor aytmaydi, men bolangizni 1 oyda zo'r qilib beraman deb. Bola individual xususiyatlariga tayangan holatda unga bilim beriladi. Va bu bilimlar uchun qancha vaqt, yil ketadi. Bizda ham xuddi shunaqa. Agarda ota-onalarga aytaman, kim sizga kurs lecheniya deyotgan bo'lsa yoki 10 kun logoped kurs lecheniyasi deyotgan bo'lsa, biling, bu noto'g'ri. Sizni qanchadir vaqt ushlab turish uchun, qanchadir mablag' olish uchun qilayotgan ishlar. Boshdan aytish kerak, aldash shart emas, chunki baribir 10 kundan keyin ota-ona qani natijasi deydi. Shu paytda ota-onada ilm yo'q. Biz bu narsani aytishimiz kerak. Ular to'g'ri talab qiladi, chunki bu sohani egasi emas. Bu sohani egasi tushuntirish kerak. 10 kunda yoki 15 kunda yoki qanchadir muddatda farzandingiz yaxshi bo'ladi deyilmaydi. Masalan, ingliz tilini siz o'rganishingiz uchun necha yil ketadi? Mana ayting, yangi til. To'g'ri. 2 yil, 3 yil, siz 2 oy, 3 oyda agar o'rgana olsangiz, unda вообще zo'r bo'lib ketardik hammamiz.